Qiyomatda Alloh hammani bitta so'z bilan chaqiradi. Ey qulim deydi. Ey qulim, nima olib kelding? Nima qilding u dunyoda deydi. Bilmabman, ulgumabman, kallam olmabdi, tilim kelmadi. U детский bahonalar. Aka, jannatda eshigi ochilmadi degani ko'chada aylanib yurasiz degani emas bu. Qiyomatda ikkita joy bo'ladi xolos. Jannat va do'zax, uchinchi joy yo'q aylanib yurib turadigan. Masalan, mana to'yga kirolmagan odam aytib yurishi mumkin bozorda aylanib. Jannatga eshik ochilmadimi, sizga ruxsat berilmadimi? Bo'ldi, ikkinchi joyga bur tepadi kirib ketamiz. Voy kirmayman, men xohlamayman. Qiyomatda Alloh hammani bitta so'z bilan chaqiradi.